Assalomu alaykum. Siz YouTube'dagi Topus TV kanalini tomosha qilmoqdasiz. Hurmatli dindoshim, agar ushbu videoni o'zingizga va jamiyatga foydali deb bilsangiz, albatta videoga like bosib, hamda boshqalarga ham yuborib qo'yishni unutmang. Gapirish bizdan, yetkazish esa sizdan. Barchamizga ma'lumki, islom tarixi mana 1400 yildirkim dunyoni zir titratib kelmoqda. Agar ishonmasangiz, tarixga nazar soling. Qanchalagan dinlar, qanchalagan ideologiyalar, qanchalagan tuzumlar yer bilan yakson bo'lib ketdi. Illo islom bundan mustasno. Bu din rivoji uchun Allohning marhamati ila qanchalagan xalqlar, qanchalagan millatlar o'z hissalarini qo'shdilar. Xossatan o'zbek atalmish bir millat borki, nafaqat din, hatto dunyo rivoji uchun ham birdek hissa qo'shgan holda asl rijollarni bu din uchun yetishtirib chiqardilar. Hatto yaqin yillar yoki oylar guvohki, butun dunyo xalqlari internet atalmish o'rgamchakning to'ri orqali chegarasiz buzg'unchiliklar qilishayotgan bir paytda o'zbeklar boshqa xalqlarga o'rnak bo'lgan holda birlashib o'z ichidagi yordamga muhtojlarga yordam berib, ehson atalmish savobli ishni ommaviy ravishda boshlab, betob yotgan muslimalarini Arabistondan tortib to Hindistonlargacha olib bordilar va davolatdilar. Buni ko'rgan boshqa qardosh xalqlar ham o'z jamiyatiga tatbiq etib, hatto hozirgacha davom ettirmoqdalar. Lekin shu joyda aytib o'tishim joizki, bugunga kelib o'zbeklarni jannat yo'lidan adashtiradiganlar paydo bo'ldi va adashishni boshladilar. Men nega aynan o'zbeklar deyapman? Chunki boshqa xalqlarni o'z tilida tarbiyaga chaqirib oladigan arslonlari bor. Lekin bizda esa negadir undaylar deyarli ko'rinish bermayaptilar. Sabab esa bitta. Chunki o'zbekning arslonlari bir-birlaring go'shtlarin yeyishlik bilan bandda. Gapni indallosiga o'tadigan bo'lsam, kecha uyda o'tirib ehson uchun xizmat qilgan qo'llar bugun bir necha harom tomoqlarning targ'iboti tufayli qimor uchun xizmat qilish bilan band. Tag'in qimor uyushtirayotgan kimsalarni harom tomoq deganimga xafa bo'lmasinlar. Chunki bizning jamiyatimizda suyuq oyoqlar fohsha deyilgani kabi xalqni haromga boshlab kun ko'rayotganlar ham harom tomoq deb ataladi-da. Nega men jahl qilyapman, bilasizlarmi? Chunki bularning dastidan qanchalagan insonlar kuni bo'yi chet ellarda halol mehnat qilib, tunda uyga kelib, o'sha pullarini rozigrish deb atalgan qimorga tikib, o'z oxiratlarini xatarga qo'ymoqdalar. Qisqa qilib aytganda, kuni bo'yi halol mehnat qilib ishlab topgan puliga tunda esa do'zaxga chipta olmoqdalar. Buni esa o'sha bloger deb atalgan bir ikkita nomardlar tashkillashtirib berayapti. E'tibor bersangiz boshlanishida rozigrish dedilar. Keyin esa buni halol deb atadilar va kamiga ehson deb pul o'tkazsangiz gunoh bo'lmaydi deydiganlar ham chiqdi. Xo'sh, aslida qanday? Aslida shundayki, diqqat qiling va e'tibor bering. Agar kimki qimor o'ynatsa, u juda katta gunoh qilgan hisoblanadi va oxirat kuni uni alamli azob kutib turibdi. O'ynagan kimsa uchun ham ayni shu holat. Demak, qimor o'ynagan va o'ynatgan odam katta gunohkor bo'ladi, ammo dindan chiqmaydi. Lekin barchamizga ma'lumki, ba'zi blogerlar qimor o'ynatibgina qolmasdan, bu qimor emas, ehson sifatida pul o'tkaz deyishgacha yoki bo'lmasam senlar uchun harom bo'lsa, men uchun halol qabilidagi so'zlarni ham aytib yubordilar. Astagfirulloh. Agar ular halolni harom, haromni halol deyishlik hukmini bila turib aytgan bo'lsa, hatto dindan chiqib ketdilar. Chunki kim harom ishni bila turib halol sanasa, u kimsa islomdan chiqadi. O'sha blogerlarimiz esa Allohga tavba qilishning o'rniga biz unday gap aytmadik deb
xalqni ishontirmoqchi bo'ldilar. Shaxsan o'zim ko'rib chiqqach, asli aytganligiga ishonch hosil qildim. Bu ham mayli, hukm aldanayotgan xalqniki emas, aldamoqchi bo'layotganingiz Allohnikidir. Alloh taolo esa na aldamaydi va na aldanmaydi. Demak, ham maxfiy, ham oshkora tavba qilmas ekansiz. Bu dunyoda eplagan ishingizni u dunyoda aslo eplolmaysiz. Demak, yuqorida aytganimizdek, qimorni o'ynagan ham, o'ynatgan ham katta gunohkor. Ammo halol sanashlik yoki halollashtirishga uringan kimsa dindan chiqib ketadi. Halollashtirishga urinishlik esa ayni ehson deb tashlanglar deyishlikni o'zi. Ular esa ham halol dedilar va halollashtirishga urindilar. Yana bir e'tiborlik jihati, ayni o'sha blogerlarimiz men rozыгрыш, ya'ni qimordan tushgan puldan ehson ham qilaman dedilar va to'xtat bu ishingni degan xalqqa qarata bir ikki ishimni bitirib olay, so'ng to'xtataman dedilar. Sodda xalq esa Alloh rozi bo'lsin deb duo qildi. Hoy insonlar, siz kimga va nima deb duo qilayotganingizni o'zingiz tushunyapsizmi? Nega buncha ko'zi ko'r olomonga aylanib qoldingiz? Alloh taolo qanday qilib harom ishdan rozi bo'lishligi mumkin? Yoki bo'lmasam, qaysi iymon bilan Allohdan harom ishga rozichilik so'rayapsizlar? Ayting, javob bering. Nima uchun qimorbozlar haqqiga duo qilishlikdan Allohdan uyalmayapsizlar? Nega inshaalloh shu o'yinda men yutaman deb harom ishda g'oliblikni niyat qilayapsizlar? Nima, maqsadingiz harom ishda kuchlik bo'lishmi yoki birovlarning qo'lida kuni bo'yi mehnat qilib, tunda harom luqma g'olibi bo'lishlik sizning azaliy orzuyingizmi? Ayting, javob bering. Nega bir nomard kimsa qimordan tushgan puldan ehson ham qilaman deb yolg'ondan ko'z yosh to'ksa, Alloh rozi bo'lsin deb harom ishga Allohdan rozichilik so'rayapsizlar? Nima, ularning ko'z yoshlari siz uchun Allohning buyruqlaridan ustun bo'ldimi? Yoki siz ko'z yoshlarga qarab hukmlari o'zgaradigan dindanmisiz? Nima uchun biz bu darajada ongsizlashdik? Nega bizga qimordan tushgan puldan ehson ham qilaman deyotgan kimsalarning so'zini tushuna olmayapmiz? Axir ular qimordan tushgan puldan ehson ham qilaman deganda aytmoqchiki, men millatni, ummatni dushmanga sotganim bilan yaxshi niyatda sotaman demoqchilar. Ular demoqchiki, men aroq sotganim bilan aroqdan tushgan puldan aroq ichaverib, jigari tamom bo'layotganlarga yordam ham berib turaman demoqchi. Yoki bo'lmasam, 100 tangni u dunyodagi do'zaxga boshlaganim bilan bittanga bu dunyodagi qiyinchilikni yengishga yordam qilaman demoqchilar. Qani menga aytingchi, aroq sotuvchi yuzlab kimsani sog'lig'iga zarar yetkazib, sotgan arog'ining foydasidan ichlaringizdan faqat bir kimsani o'zim davolab qo'yaman deyishligi, bu sizga, bizga, millatga va ummatga haqorat emasmi? Agar haqorat, ahmoqlik desangiz, unda nega sizni haqorat qilsalar Alloh rozi bo'lsin deb xursandsiz? Nima, yoki haqoratni sharaf sanaydigan shunchalar sharafsizga aylanib ketdikmi? E'tibor bering, bu qimor, to'xtat, tavba qil desangiz, bir ikki ishimni bitirib olay yoki kanalimni rivojlantirib olay, so'ng to'xtataman deyishmoqda. Biz esa bunga ham Alloh rozi bo'lsin deb izoh qoldiryapmiz. Xo'sh, endi menga aytingchi, men sizni yuzingizga qarata o't furkagich bilan furkasam, maqsadim butun yuzingizni kuydirish bo'lsa va siz aytsangiz, "Bo'ldi qil, jonim og'riyapti" desangiz, men esa "To'xta, chaf qisming qoldi, o'shani ham kuydirib olay" deb davom etsam va birozdan so'ng butun yuzingizni kuydirib bitgach to'xtatsam, men aytgan edim, shuning uchun tavba qilib to'xtatdi, menga rahm qildi deya olasizmi? Yo'q, albatta. Chunki men butun yuzingizni kuydirib bo'lgach to'xtatgan ekanman, demak maqsadimga erishgan bo'laman
Bu esa tavba qilganligim belgisi emas, balki-da oldimga qo'ygan maqsadimga erishganligim dalolatidir. Bugun ham to'xtat, bu harom, bu qimor deganda o'sha zahoti to'xtatmayotgan, bitta ikkita o'tkazib olay yoki maqsadimga erishib olay, so'ng to'xtataman deyotganlar bilsinki, u tavbasi sof tavba emas, balki-da Allohga shart qo'yishlikdir. Allohga shart qo'ygan kimsaning holi esa xarobdir. Demak, xulosa shuki, haromni harom ekanligini bilgan zahoti to'xtatmagan yoki-da to'xtata olmagan har qanday kimsa faqat va faqat ziyonda. Alloh taolo qaytargan yo'ldan makkorlik qilmoqchi bo'lib, chafroqda ketaman desangiz, yanada xato qilgan bo'lasiz. O'ng tarafga o'tib olsangiz, battar xato qilasiz. To'g'ri ketay desangiz, undanda battar xatoga yo'l ochgan bo'lasiz. Mashaalloh. Qarang birodarlar, Alloh taoloni xohlamagan yo'lidan har qanaqasiga yurishlik o'zimizga zulm qilishdan boshqa narsa emas ekan. Uning aytgan yo'lidan yurishlik esa foydaning ortidan foyda olib kelaverar ekan. Men ushbu mavzuni yakunlar ekanman. O'sha rozigrish nomli qimor uyushtirayotgan kimsalarga murojaat qilmoqchiman. Tinglang va diqqat qiling. Ey xalqning va haqning haqqiga xiyonat qilayotgan kimsalar, ey ummatni va millatni harom botqog'iga botirayotgan kimsalar, ey oxiratini omma oldida ro'zigrishga tikib tashlayotgan, oru nomusi uxlab yotgan kimsalar, sizlarning har biringizni hissangiz uyida chirillagan qishda, yoqqani ko'miri yo'q xonadonlarda, sizlarni har biringizni hissangiz og'rib qolgani uchungina eri tashlab ketib betob yotgan beva ayollarimizning har birining og'riqlarida, sizlarni har biringizni hissangiz onajon, qo'shnimizdan yana non so'rab turaylik deb qorni ochligi uchun onasini xijolatga qo'yayotgan bolalarning ko'z yoshlarida, sizlarning har biringizni hissangiz turmushi o'xshamay, akasining, ukasining hovlilariga sig'may, uy qilishlik uchun ishlayman deb va ishlayotgan joyida hech kimi bo'lmagani bois rahbari tarafidan zo'rlanayotgan, xo'rlanayotgan yoki bo'lmasam qishda oyoq kiyimining tagi teshik bo'lsa ham farzandini boqishlik uchun hech kimga bildirmay ishga borib kelayotgan kimsalarning dardlarida. Aynan sizlarning katta hissalaringiz bor. Bu hissalaringiz uchun Allohga qasamki, albatta javob berasizlar. Chunki Alloh taolo aldamaydi va na aldanmaydi. Allohning g'azabi esa shiddatlidir. Men hissalaringiz bor deganda aytmoqchimanki, kecha hisobimda 1000 rubl qolibdi, yarmini ehsonga o'tkazib yuboray degan kimsalar bugun siz tufayli bitta chipta olib qo'yay demoqdalar. Buni sababchisi esa sizlarsiz. Kechagina yordamga muhtojlar uchun millionlagan pullar tushardi. Bugun bizdagi ma'lumotlarga ko'ra 1000 ga yaqin tushdi bo'lmasam yo'q. Yana ba'zi bizdagi ma'lumotlarga ko'ra bugun aynan o'zbek auditoriyasida 30 ga yaqin rozigrish bilan shug'ullanayotgan kimsalar bor. Ularni umumiy pul aylanmasi 50 million atrofida va bu ko'rsatkich kun ora oshib bormoqda. Qisqa qilib aytganda, avval aksariyat muhojir o'z dindoshiga, millatdoshiga o'zidan ortib yordam beradigan qahramon sanalsa, bugun bir ikkita nomardlarni millionlagan pul bilan ta'minlayotgan kimsalarga aylanib bormoqda. Barchamiz kech bo'lmasidan ko'zimizni ochaylik. Qimorbozlarga qarshi kurash e'lon qilaylik. Shaxsan men kim qimorbozlarga qarshi video chiqarsa, o'zim aynan o'sha videosini butkul bekorga e'lon qilib beraman. Chiqaring va video manzilini bizga qoldiring. Kimligingizni ahamiyati yo'q. Tomoshabinlar esa o'z noroziliklarini o'shalarning videolari ostida qoldirsin, to'xtatishlarini talab qilsin. Shuni ham birgalashib to'xtata olmasak, unda o'lganimiz shudur.